Qalaysan? Yaxshi, rahmat. O'zing qanaqasan? Yaxshimisan? Yaxshi, rahmat. Yuramiz. Ishlaring joydami? Shukr. Chet eldan kelganimdan keyin 3 marta sinfdoshlar bilan ko'rishdim. Lekin biror marta ham kelmading. Hamma mendan sen bilasan deb mendan so'rashyapti. Do'stim bo'lganing uchun nimaga kelmadi deb so'rashyapti. Ularga nima deb javob berishni ham bilmayman, chunki o'zim ham seni ko'rganim yo'q. Tinchmisan, o'rto? Aziza, men to'g'risini aytsam, hammadan uzoqlashganman. Ha, bildim. Eshitdim. Nimaga o'zi unaqa bo'ldi? Ko'p narsa bo'lib ketdi. Juda ham ko'p narsa bo'lib ketdi. Ketma-ket yo'qotishlar, fojialar. Ketma-ket usmust, sinovlar tagida bo'ronda qolib ketdim. Tushunmay qoldim. Nima uchun yashayapman, kim uchun yashayapman? Qanaqa yo'l tutishim kerak? Kimni rozi qildim, kimni norozi qildim? Umuman hali ham tushuna olmayapman. Bilmayman. Qaysi xatoim uchun, nima uchun bunaqa bo'ldi? Eshitdim, Sevarani yaxshi ko'rib yurarding o'sha payt. Hatto eslayman. Uni deb mendan ham uzoqlashganding. Ha, qo'y eslama. Keyin eshitsam, unga ham uylanmabsan. Nima bo'ldi o'zi? Ochiqchasiga hammasini aytib ber menga, Akbar. Ko'p ishlar bo'ldi, Aziza. Xo'p. Bilmadim. Endi bitta savolimga javob berchi. Nima uchun xotiningdan keyin uylanmading? Hali bolang yosh. Bolangga ona kerak. Keyin yoki bo'lmasam xotiningni juda ham qattiq sevarmiding, o'rto? Kutilmaganda oyim oyoqtirib oldilar. Yo'q. Men aytgan qizga uylanmasang, uydan chiqib ketgin. Sendan noroziman, seni oqlaman dedilar. Shundan keyin mayli. Sizlar nima desalar shu. Sizlar aytgan qizga uylanaman. Degan kunimdan boshlab to'yim bo'lib ketdi. İsminiz nimaydi? Ruxsora. Ruxsora. Ruxsora, men sizga oldindan aytib qo'yishim kerak bir narsani. Meni sizda ko'nglim yo'q. Onamni xohishlarim bilan uylanyapman. Men o'ziga yarasha katta o'tmishim bor. O'tmish o'z nomi bilan o'tmish. Kelajakni qurish uchun o'tmishni unutish kerak. Balki. O'tmishni unutmasak, kelajak qura olmaymiz. Xabaringiz bor. Men ham o'zimga yarasha o'tmishim bor. Fotiham buzilgan. Sababini so'ramaysizmi? Menga qiziqi yo'q. Men onamning xohishlari bilan siz bilan uchrashdim. Yana bir narsa. Men u qizni hali ham yaxshi ko'raman. Mendan ortiqcha narsa kutmang. Balkim vaqt o'tgandan keyin
hammasi o'zgarar. Balki. Men ham ota-onam menga ravo ko'rgan inson bilan baxtli bo'lmoqchiman xolos. Ish qilib o'zgarsanda vaqt o'tgandan keyin sekin. Bo'lmasa ikkimizga ham qiyin bo'ladi. Inson har doim yaxshi narsaga umid qilish kerak. Mayli, ketdim bo'lmasa. Mayli. Ko'p yashang. O'g'lim bilan baxtli bo'ling. Shu hovlimni guli bo'lib yuring. Assalomu alaykum, oyijon. Yaxshi dam oldingizmi? Va alaykum assalom. Oyijon, men choy qo'ygandim, hozirdan deb kelaman. Ilohim, o'g'lim bilan qo'sha qarishsin. Akbarjonni uyg'otdingizmi? Uyg'otdim oyijon, xos chiqadilar. Yaxshi qilibsiz. Charchoqlaringiz chiqdimi oyijon? Rahmat. Oyijon, choy iching. Rahmat. Assalomu alaykum oyi. Va alaykum assalom. Yaxshi yotib turdingmi? Yaxshi, rahmat. O'zingizchi? Kech choyga. Bodom choy tayyor. Quvvat bo'ladi. Yo'q, rahmat. Ishtaham yo'q. Ko'chadagi ishlarimni qilib kelay. Quvvat bo'lsin deyman-da. Akbar aka. Sen qaysi aqling bilan buni olib chiqding? Qara, mana shu shimga shu mos keladimi? Odamda ozgina farosat bo'lish kerak. Qachongacha o'rgatish kerak senga? Bor, boshqasini olib chiq. Hay, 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 hay. Akbar Sher, sal sekinroq. Habitta kiyimi deb kelinni shuncha xafa qilasanmi? O'zingni ham asabingni buzyapsan. Bolam, o'zingni asra. Ko'rmaysizmi oyi? Bu boradigan bir jiddiy joyim bor, biladi o'zi ham. Mana shu kiyim mana shu shimga tushadimi? Ozgina farosat bo'lish kerak o'zida. Taqqayib turavermasdan bor alishtirib kel boshqasiga. Hozir. Hey, ovozingni pasaytir. Tavba qildim. Qo'ydek yuvosh yigitlar ham uylangandan keyin sher bo'lib ketadi. Tavba, tavba. Mana. Tushmaydi bu-ya. Men mehmonga borayotganim yo'q, ish bilan ketyapman. Bor, ichkariga kir, ko'zimga ko'rinmagin. Oyijon, men ketdim. Kechga qoldim. Buni yana 5 daqiqa ko'rsam, qonim qaynab ketadi. Iloho, amin. Mayli, yaxshi borib kelgin. Insof bersin. Amin. Ah.
Qayerda xato qildim? Shu orzu niyatlarda turmush qurganmidim? Kelin jonim. Labiyojon. Ha qizim. Ko'zingizda yosh. Darro o'g'limdan xafa bo'ldingizmi? Yo'q ajon, unaqamas. Haligi ko'zimga nimadir kirdi. Changdan bo'lsa kerak. Baraka toping. Agar yig'lagingiz kelsa, oshxonaga chiqib yig'laysiz, xo'pmi? Piyozni to'g'rab-to'g'rab, yig'lab-yig'lab olasiz. Biz ham shunaqa qilardik. Ko'z yoshlaringiz du-du oqadi. O'zim o'rgilay. Biz ham xuddi shunaqa bahonalar qilardik. Hayot shunaqa. Lekin ko'ngli ochiq. Yomonligi yo'q. O'g'lim sal jizzakiroq. Lekin ko'nglida kiri yo'q. Hali shunaqangi chiqishib ketasizlar ey. Bu kunlarni eslab yurasiz. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ayol eri uchun bor mehrini bermasa, har qanday erkak bunga dosh bera olmaydi. Chunki erkak qanchalik qahr qattiq bo'lsa, shunchalik mehrga zor bo'ladi. Yig'lamang. Xafa bo'lmang. Charchadim ojon. Bilmadim, qayerda xato qildim, qanday gunoh qildim bilmayman ojon. Sizning gunohingiz yo'q. Siz juda ham yaxshi kelinsiz. Siz chiroyli kelinsiz. Aqlli kelinsiz. Ozgina sabr qiling. Hayotni yarmi shirin, yarmi achchiq. Bir chimdi mehr. Sabr toqatli bo'lsangiz, hammasi o'tib ketadi. Yaxshi ham siz borsiz, oyijon. Siz bo'lmasangiz nima qilardim? Bu sinovlarga qanday bardosh berardim, oyijon? Men uchun hammasiga chiding, xo'pmi? Hammasi yaxshi bo'ladi-ku, to'g'rimi? O'tib ketadi hammasi. Hammasi o'tib ketadi, qizim. Sevar, yaşımsan. Sende bir ağız gapim var idi. Meni sizde gapim yok. Şaşma. Maşini götür, gaplaşıp olaylik. Nega mahallamga geldiniz? Xo'p, eshitgin meni. Başka bu yerga kelmang. Ey, Sevar. Nima bo'lyapti senga? Oxirgi marta gaplaşıp olaylik. Xolisim, umuman ko'zingga ko'rinmayman. Men siz bilan gaplashmayman dedim. Mashinaga o'tir, gaplashib olmasak bo'lmaydi. O'tir.
Qayerga ketyapsiz? Tinchroq joyga borib gaplashamiz. Yo'q, qaydamang. Nima gapingiz bo'lsa shu yerda gapirasiz. Mahallangda noqulay bo'lyapti. Unda men ketdim. Shoshma. O'tir. Seni o'ylab aytgandim. Xo'sh. Gapiring. Nima gapingiz bor? Sevara. Onam oyoqtirib oldilar. U kishini ko'ngillarga qarshi bora olmay uylangan edim. To'ydan keyin nimadir o'zgarar, balki ko'nglim tushib qolar deb o'ylagan edim. Lekin umuman qaytaga yomon qiynalyapman. Seni o'rningni hech kim bosa olmayapti. Bir daqiqa bo'lsa ham seni o'ylamay yasha olmadim. Bo'ldi endi. Taqdirga tan bering. O'ylandingiz. Endi hammasi tugagan. Taqdir. Lekin ajrashaman, ishon. Nima? Mana shu kunlarda ajrashmasam bo'lmaydi. Siz esiz joydami? Boshqa yo'lim yo'q. Boshqa yo'lim yo'q, Sevar. Nima? Gulday xotiningizni umrini xazon qilmoqchimisiz? U qizda nima ayib? Nima qildiysan, umr oxirigacha shunaqa yashaymi? Yashaysiz. Iloji yo'q. Endi men sizga turmushga chiqa olmayman. Nima uchun? Chunki men birovni baxtsiz qilib, baxtli bo'lish niyatim yo'q. Men birovni oilasini buzadiganlardan emasman, Akbar aka. Qo'y sencha bunaqa gaplarni. Sen buzayotganing yo'q. Men o'zim xohlayapman, birinchidan. U qizni o'zi ham bilib tekan. Shunga rozi bo'lgan. Xohlasa shu, xohlamasa katta ko'cha. Men nima qilishim kerak endi? O'zimni majburlab yashashim kerakmi umrim oxirigacha? O'zim xohlamagan odam bilan sen nima qilasan? Unuta olasanmi? Boshqa odam bilan baxtli bo'lib keta olasanmi? Dadam meni sizga turmushga bermaydilar. Uni o'zim yo'lini qilaman. Bu yog'ini menga qo'yib ber. Siz tushunmayapsiz shekilli. Men uni o'ylab qo'yganman. Sen aytganimni qilgan bo'ldi. Endi kech. Yaxshi ko'rasanmi yo'qmi meni? Shuni aytgin. Buni nima daxli bor? Ha, yaxshi ko'raman. Sevaman. Lekin ilojim yo'q. Men birovni baxtsiz qilib, baxtli bo'lish niyatim yo'q, Akbar aka. Iltimos. Meni to'g'ri tushuning. Nega buncha meni qiynayorasiz? Agar sen xohlasang bo'ldi. Men bu yog'ini hammasini o'zim yo'lini qilaman. Men endi boshqa xohlamayman. Iltimos sizdan boshqa mahallamga kelmang. Meni boshqa bezovta qilmang, iltimos sizdan. Meni tinch qo'ying. Iltimos qilaman. Ko'zlari aytib turibdi, meni yaxshi ko'rasan-ku. Bo'ldi, yetadi. Boshqa gapim qolmadi sizga. Baxtli bo'ling. Men senga baribir uylanaman. Esingdan chiqmasin. Hali qarab turgin. Seni hech kimga bermayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Ma, mashinani yaxshilab yuvib qo'y. Xo'p. Ha.
Assalomu alaykum. Va alaykum. Yaxshi keldingmi? Rahmat. Kelin qani? Seni kutib olaman deb chiqqandi. Kutib oldimi? Tashqarida mashinani yuvyapti. Nima? Nima deding? Mashinani yuvyapti, oyi. Sen nimalar deyapsan? Senga nima bo'ldi? Shunday katta mashinani nimjongina kelinga ham yuvdirasam, a u seni xotining. A? Nima bo'lyapti o'zi senga? Nega unga yuvdirasan? Bochkasi og'risa-chi, biron yeri og'risa-chi? Oyi, aralashurmang, men o'zim tarbiyalab olaman. Men seni umuman tushunmayapman. Senga bir narsa bo'lyapti. Ertaga seni ham farzandlaring bo'ladi, qizlaring bo'ladi, Alloh beradi. Kuyov shunaqa qilib tursa. Vohima qilmang. Vohima qilayotganim yo'q. Ana, o'rtoqlarim xotinlari ham yuyapti-ku. O'lib qolishgani yo'q-ku. Umuman gapirma shu do'stlaringni. Sen shu o'rtoqlaringga qarab oyoq uzatyapsan. Shuning uchun ham shu ahvolga kelib qolding. Bilasanmi? Mana shu senga o'xshaganlarning kasriga qaynona yomon deyishadi. Qo'ysiz-chi, ma'ruzingizni. O'zingizni davringizga gapiravermang, aralashavermang. Meni gapimni yaxshilab eshit. Mashinani shu paytgacha o'zing yuvdingmi? Bundan keyin ham o'zing yuvasan yoki moykaga oborasan. U ham birovni bolasi. Ertaga kasal bo'lsa, ota-onasini oldida javobgar bo'lishni xohlamayman. Senda-chi? Vijdon degan narsa qolmabdi. Judayam o'zgardingsan. Essiz, men senga shunaqa tarbiya berganmidim, a? Shunaqa tarbiya berdimmi? Keyin kim yomon? Ona yomon bo'ladi. Sizlar yaxshi. Tavba. Kelin. Labi oyjon, bu yoqqa keling. Xo'p bo'ladi. Voy voy, mashinani yuvish sizga qoldimi, a? Tushing. Tez bo'ling. Tushunarli. Yaxshi. Xudoga shukr. Gap bu yoqda ekanda, a? Shukr. Assalomu alaykum oyijon. Va alaykum assalom. Tuzukmisan? Yaxshi yuribsanmi? Sog'lig'ing yaxshimi? Yaxshiman. Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, Xudoga shukr. Sen o'zing yaxshimisan? Yaxshiman oyijon. Nimaga xavotir olasiz? Tushimda ko'ribman seni. Tushimga kiribsan. Ay yo'q oyijon, xavotir olmang. Aksincha, menda hammasi yaxshi. Ha, Xudoga shukr. Nima gap, tinchlikmi? Xursandsiz. Aytsam, ishonmaysiz. Ha. Kuyovingiz menga tilla taqinchoq sovg'a qildilar. Voy, buncha yaxshi. Buyursin qizim. Tilla. A, oyijon, hozir men sizga rasmga tushib jo'nataman. O'zingiz ko'rasiz. Ha. Hozir. O'xshamadi. Shunisini jo'nataman.
Alo. Alo. Assalomu alaykum Akbar aka. Alaykum assalom. Ana mashinamni turganlar sana sen oldingmi? Ha, oldim. Rahmat. Juda ham chiroyli ekan. Nega tegasan meni narsamga? Ha? Men senga olgan dedimmi? Nega tegding u narsaga? Umuman meni narsalarimga tegmagan. U narsa senga emas. Joyga qo'yib qo'ygan. Men o'zim sizga qo'ng'iroq qilaman, maylimi? Xo'p, mayli, xo'p. Yana nega keldingiz? Men unashtirildim. Ishonmayman. Men unashtirildim deyapman. Hazillashmagin men bilan. Nega hazillashaman? Mana shu barmog'ingni kesib olaman, hozir tushunmaymi? Nimalar deyapsan? Har baloni o'ylab topmagan men bilan hazillashishga. Har narsa deyaverma, sen meni yaxshi bilmaysan. Sen faqat meniki bo'lasan. Hech qachon sizga bo'lmayman. Bo'ldi, bas yetar, iltimos meni tinch qo'ying. Siz meni xotiningizga o'xshagan sodda deb o'ylayapsizmi? O'ldiraman men seni. Yech yuzingni. Men seni hech kimga bermayman, tushunmaymi? Nima? Xotiningizni baxtsiz qilib endi meni ham baxtsiz qilmoqchimisiz? Qonimni qaynatmagin. Qonimni qaynatmagin. Bo'ldi, endi keting. Men seni yaxshi bilaman. Men seni yaxshi bilaman, tushundingmi? Ko'zlarimga qarab aldimmi? Qachongacha yolg'on gapirasan menga? İltimos sizdan. Meni to'g'ri tushuning. Men o'z baxtimni topdim. Siz ham o'z baxtingizdan kechmang. İltimos. Ayolingiz oldiga qaytib, tinchgina juft halolingiz bilan shirin hayot kechiring. Sen nimalar deyapsan? Men sizga turmushga chiqib hech qachon baxtli bo'la olmayman. Tushunarli. İltimos. İltimos sizdan Akbar aka. Qancha kutish kerak bo'lsa shuncha kutaman, tushundingmi? Lekin seni hech kimga bermayman. Qo'lingizdan kelganini qiling, lekin meni keyingi hafta oxirida to'yim bo'ladi. Baxtli bo'ling. Sevar, to'xta. Bo'lishi mumkin emas.
Voy voy, chaqqan kelinimdan o'rgilay. Nimani ko'tarib yuribsiz? O'rik. Eshitdik. O'rik yegiz ketdi. Mana. Oyjon, nima qilardingiz ovora bo'lib? Voy. Qanday o'rik? Bu vitamin, vitamin. Rahmat oyjon, yaxshiyamsiz borsiz. Mana bunisi undan ham shirin. Yeb ko'ring, juda ham mazali. Rahmat. Endi sizni bahonangizda o'zim ham yeb olaman-da. Biram yaxshisiz, ey. Qo'y yuboring. O'g'lim qiladi qolganini. Ishlarimni qo'ysam bo'lardi. Mazali, ey. Keyin, keyin. Keyin nima bo'ldi? To'ydan keyin baribir hech narsa o'zgarmadi. Men xotinimga nisbatan ko'nglim sinmadi. Baribir Sevarani yaxshi ko'rar ekanman. Sevara bilan ko'rishishga, uchrashishga, u bilan hammasini boshqatdan boshlashga harakat qildim. Ko'p harakat qildim, juda ham ko'p. Aziza. Uchrashib, gaplashishga harakat qildim. Lekin bo'lmadi. Baribir ancha paytgacha unuta olmadim. Bu oilamga ta'sir qildi. Xotinim bilan munosabatlarimiz baribir yaxshilanmadi. Keyin baribir u meni qabul qilmadi, kechira olmadi. Akbar. Tushuntirmoqchi bo'ldim. O'rta, baribir uni ham tushunishing kerak edi. U ham nima qilsin? Sen uylanib ketgansan. Uni ham boshda ota-onasi bor. Balki. Balki. Undan keyin xotinim ikki qat bo'ldi. Hayot bir maromda o'tayotgandek. Go'yoki hammasi oyim aytganlaridek, vaqt o'tishi bilan unutilib ketayotgandek tuyuldi menga ham. Nima menga o'xshaganlar kammi dedim. To'ydan keyin 4 yil 5 yil o'tgandan keyin hammasiga ko'nikib hammasi o'tib ketar dedim. Lekin unaqa bo'lmadi. Undan xafa bo'lma o'rta. Qaytaga vaziyat yomonlashdi. Kunlardan bir kun kutilmagan bir voqea bo'ldi. Singlimi unashtirgandik. Singlimi bir yigit bilan to'y bo'lish kerak edi. Kuyov bilan ko'rishgan ekan. To'ygatiga bir oy qolgandi. Nima bo'lgandi o'zi? Kutilmaganda singlimi bir og'iz gapi hammasini buzib yubordi. Keyin. Nima bo'ldi keyin? Buni nega to'xtading bu yerda? Ha, do'konda ishim bor. Shundoq kirib chiqay. Senga hech narsa kerak emasmi? O'zingiz nima xohlasangiz o'vering. Chirsa kerak emasmi? Yo'q. Tezroq bo'ling. Patam. Men xohlaganimda yo'q ekanda, zerik qolmadingmi? Yo'q. Telefoningizni bitta ko'rsam maylimi? Telefonimni? Nima qilasan uni? Qiziqdim.
Ha, kızıkmayı koyuyor. Hiç neresi yok telefonumda. Belki kızlar bile resmi düşürgendirsiniz. Kanaka kızlar. Kanaka kızlar. Kanaka kızlar hakkında yapayım sen. Senden başka hiç kim yok benim hayatımda. Maylumunda titkilesem? Yok. Mümkünmez telefonumda titkileş. Hopırmatı kursam ne maktı? Yo dedim senge. Unda bilganingizni qiling. Ey! Ey! Bu yoqqa kel, ey! Vay, assalomu alaykum. Ha, assalomu alaykum. Qudajon, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Omonmisiz? Yaxshi o'tiribsizlar. Qani, siz to'rga chiqing. Qani, kelin poshsha bir oyijoningizga salom bering. Keling, quda, o'tiring. Qudajon, tuzimisiz? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Kelin poshshamizni salomlarini qabul qiling. Ko'p yasha qizim. Qo'shganing bilan qo'sha qaragin. Iloyim. Uvali, juvali bo'gin. Ko'p yashang. Xush kelibsiz oyijon. Ko'p yasha qizim. Yaxshi keldingizmi? Uydagilar hamma yaxshimi? Dadajonim yaxshimi? Xudoga shukr, hammalari yaxshi. Yaxshi bo'ldi kelganingiz. Yaqindagina oyijonimiz safida gaplashib o'tirgandik. Voy aylanib ketay. Sizlar gaplashib turinglar, men choy qo'yib kelaman. O'zingiz yaxshimisiz, quda? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Yaxshi keldingizmi? Uyda katta, kichik hammasi yaxshimi? Rahmat. Xush kelibsiz. O'zingiz tinchmisiz? Ha, rahmat. Bolalaringiz yaxshimi? Ha. Yaxshi o'tiribsizlarmi? Rahmat. Ha, bu kuyovim yaxshimilar? Yaxshi. Qizim ham qiynab qo'ymayaptimi? Yaxshi o'tiribsizlarmi? Keliningiz demoqchi edim. Aylanib ketay. Sizday qudam bor, ko'nglim xotirjam. Shunday, aylanib ketay sizdan. Men ham qizimday ko'raman. Shu gap siz aytgan. Chaqqon oyim. Meni malhamim, tarbiyani yaxshi beribsiz. Rahmat, boringizga shukr. Sizga quda bo'lganimdan, sizga qizimni berganimdan hech ham afsuslanmayman. Kichkina qizlar katta bo'layaptimi? Gapiringda. Erkatoy qizim yaxshimi? Voy, yaxshi, yuribdi. Ha? Ha, demak to'y. Yaxshi-da. To'yga tayyorgarlik. Yaxshi. Iloyim yaxshi bo'lsin. Iloyim, aytganingiz kelsin. Sizday qudani boringizga shukr. Qo'llab quvvatlaganingizga shukr. Oyjon choy. Oyjonga uzating. Mazza qilib o'tiribman, ko'nglim to'q. Bu meni hamdardim. Aylanib ketay senda. Xizmatimni qilib o'tiradi Xudo xolasa. Xudo xolasa, Qudajon, sizni tarbiyangizni olib kam bo'lmaydi qizim. Ha. Uyimizda ham yelib yugurib xizmatlarni qilib, ha, qaynisinglisi bilan ham opa-singilday. Juda ham. Voy, ha, uni uzatib borsak, hali hamma yoq o'ziga qoladi. Hey, baraka topsin. İlohim, o'zingizga o'xshagan yaxshi qudalardan bo'lsin. Aytganingiz kelsin, aytganingiz kelsin. Qani dasturxonga qarang. Oling. Yaxshi keldingizmi, qizim? Ha. To'ydan oldin shunaqa bo'lib qoldingmi? Ha. Endi to'y bo'lmaydi, oyijon. Voy. Oy. Yel uchirsin. Shunaqa deuradi-da, erkada erka. Xudo xolasa bo'ladi. Sen ham kinoyinga o'xshab yelib yugurib xizmatlaringga qilasan. Agar kinoyimga o'xshasam tavba qildim deng, oyijon. Voy, astag'firulloh. To'y bo'lmaydi birinchidan. Kiyovingiz? Astag'firulloh. Xotin bo'lsa ekan. Nima deysan? Voy, o'lmasa. Ikkinchidan esa. Bu bola kinoyijonimizning yigiti ekan. Tavba. Bu nima deganingiz, Komolaxon? Voy, qizim. Voy qiz. Voy tiling. Voy qiz, bu nima degan gap? Tiling kesilgur. Aytgancha, so'zingiz isboti bilan deydi-ku. Rasmlarini olib keldi. Men bilmadim, oyijon, tushunmayapman nima bo'layotganini. Mana oyijon, ko'rib oling. Qani, men ko'ray-chi. Ko'ringlar, yaxshilab ko'ring. Qayerdan olding bu rasmlarni? Voy qizim, topdim, oyijon. Voy, qayerdan chiqdi? Bu nima bu? Bu nima bu? Narsaga tushunmayapman. Bo'lishi mumkin emas, bu tuhmat qizimga. Bu
Kızım, nimalar bo'lyapti? Hech narsaga tushunmayapman. Ajoyib suratlar-ku. Bilmayman qayerdan chiqqanini bular. Nimalar deyapsan? Tuhmat kechida o'tiribsanmi? Ajoyib qandaydir anglashilmovchilik bo'lsa kerak. Men bilmayman bu suratlar qayerdan paydo bo'lganini. Topdim ajoyib, topdim. Hech tinch yurmaysan-a? Ha shu telefon. Qizim, sen telefon olsin. Shu telefon hammaning boshiga yetadi. Bo'lishi mumkin emas. Voy, tavba, tavba. Xuda bu bo'lmagan gap. Ishonmang. Voy, akay bilsa o'ldiradi. Qayerdan sen ishonib o'tiribsanmi? A, bir narsalar kelmagan ishonganlarni akam. Qo'yib qo'yibdi bu telefon. Nega indamaysan? Qizim, voy, sharmanda. Endi nima bo'ladi? Kelib-kelib, kelinoyim bilan taqdir bo'lib qolganini qarang. Voy, ovozing o'chsin. Voy, Xuda. O'zingizga keling. Bo'lmagan gap, Xuda. Hammani gapiga ishonib o'tiribsiz, ajon. Ondicha men yuzingizni yerga qaratadigan ish qilmadim men, ajon. Ishonmang. Axir ertaga ishonmang, Xuda. Ne orzu havaslar bilan berganman, qizimmi? Voy, bo'lsin. Bu nima degan gap? Xuda, qanday bosh ko'tarib yuraman? Ishonmang, nima qilib qo'ydinglar? Ajon, unashtiruv buzilgani men aybim emas-ku axir. Hay kelinoy, bo'ylab turibsizmi? Kamolaxon, bu nima qilganingiz? Nima qilman? Shu ishingiz yaxshimi? Oyjonni, meni oyimni oldilarda, sharmanda qilishi shartmidi? Nima qildim men? Rasmga tushgan o'zingiz. Endi o'yladingizmi oyjoningizni? Nima yoki men sizga tuhmat qildimmi? To'g'ri. Tuhmat qilmadingiz, bu haqiqat. Suratdagi men. Lekin bular eski suratlar-ku. Agar siz meni oldimga kelib o'zimdan so'raganingizda, men sizga tushuntirgan bo'lardim. Men uni bola bilan unashtirilganim va nima uchun unashtiruv buzilganligini men sizga tushuntirgan bo'lardim sabablarini. Nima endi sizdan so'rab ish qilishim kerakmi? Kamolaxon, jon singlim, u boladan uzoqroq yuring. U yaxshi bola emas. Nima meni o'zingizga yaqin olib gapiryapsizmi yoki rashkingiz qo'zib ketdimi? Jon singlim, men sizga faqat yaxshilikni ravo ko'raman. Mana shu uydan yorug' yuz bilan chiqib ketishingizni xohlayman. Uzr-a unda, nasihatlaringiz o'zingizga siylov. Ko'zimga ko'rinmasan. Mening unaqa xotinim yo'q. O'zingni bos. Bu gapingni gapirma. Qanday haddi sig'di? U oldin bo'lgan sengacha. Boshidan sizga yo'q deganmidim? Keyin fotihasi buzildi. Siz oyoq tirab oldingiz. Mana oqibati. Hamma narsa bo'ladi. Noto'g'ri o'ylamang. Buni xotinni endi uydan haydab yuborish kerak. Qanday qilib o'rtoqlarim oldida bosh ko'tarib yuraman, oyi? O'ylayapsizmi? Kelinim yaxshi. Yo'q, qo'ying, oyi. O'zing unga boshdan mehr bermading. Hammasiga siz aybdorsiz. Siz unamadingiz. Mana shu qizni topdingiz. Nima qilib qo'yganingizni bilasizmi, oyi? Bilaman. Mana shu siz topganini hozir o'ldiraman. 5tasini aytibsan. O'zingni qo'ying, oyi. Onagilim, senday yaqin do'st yo'q ekan. Mehringa ko'p umuman gap, so'z yo'q ekan. Gan bu duolaru tilagingni oldida bosh egaman sof yuragingni qani bitta mo'jiza ro'y bersa edi yo bir sehr qo'llarimdan kelsa edi ona Mehribonim yo'llaringda gul bo'lardi.
ona gine kil poyinge min düz çökey mine bakan kullaringden kim bir upay bağringe boş koysam gamlar çekinedi yüreğimden gam alamlar tökeledi kanı bitti mucize roy bir sayede ya bir sihir kollarımdan kirsayede ona canım kuzlarından nur bulardı mihribanım yollarından gül bulardım kanı Asrasın ya Rabbim seni panahda. Kızım. Ocan. İltimas. Kaydı ona kakılmayın. Can balam. Ben için. Balam cahınızda yapardı da. Sizge yavaş mümkünmez. Men ketibman hocam. Hiç qayerga kelmaysiz. Qayting. Kechiring hocam. Boshqa chidolmayman. Sabr qiling deganman. Ozgina. Shuning. İltimos hocam. Meni kechiring. Kuchim yetmayapti. Sabrli bo'ling, jon bolam. Bardoshim qolmadi. Chidolmayman boshqa ojon. Tuzatacak bolani o'ylay. Sabr qiling, hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Yig'lamang. Tez borlaysizga qayting. Shoshqaloqlik qilmang. O'ylab ish qiling. Ojon, axir qanday? Hamma oila. Qanday qilib qaytaman, ojon? Qayting. Men uchun qayting. U ham hali sizni tushunadi. Hammasi iziga tushib ketadi. Jon bolam. To'g'ri tushuning. Hammani qiynamang. Qayting. Uydagilar esa eshitmasin. Xafa bo'lishadi. Xo'p, ojon. Siz. Xo'p, ojon. Hozir boraman. O'zingizni ehtiyot qiling. Ko'p yig'lamang, o'ylamang. Tezroq keling, kutib turibman. Xo'p, bo'ladi ojon. Hozir boraman. Xudo, jo'natgan sinovlaringga bardosh berishimga o'zing menga kuch ber.
farzandım uchun, oilam uchun o'zing kuch ber ya Alloh. Akam xonalariga kirmas ekansiz. Nimaga? Tinchlikmi? Bu deganim akam sizni kirishingizni xohlamayaptilar. Hattoki biz ham. Umuman olganda akam ko'zlariga ko'rinmay, o'zingizni nima qilasiz bunchalik xorlab? Keneyi. Nima qilas? O'zingizni bunchalik xo'rlab. Nimaga o'zingizni bu uyda majburlab yashab yuribsiz? Sizni bu uyda hech kim yoqtirmaydi. Faqat oyim sizni yoningizda olgani uchun yashab yuribsiz bu uyda. Agar ikki qat bo'lmaganingizda, akam allaqachon sizni haydab solgan bo'lardi. Shunaqa ekan. Sharpaga o'xshab jimgina kirib chiqib yuring. Tushundingizmi? Bo'lganda ham sabr qilamiz. Xudo xolisa, albatta hammasi yaxshi bo'lib ketadi. Sen dunyoga kelsang, meni quvonchim bo'lasan. Ichidan pishgan ey. Bir amallab tug'ib olsam, hammasi yaxshi bo'ladi deb o'ylagan dursan-da.
Ha, kelnoyi, telefon kovlab o'tiribsiz. Yoki bu kimdir bilan-a? Kamola. Oda qaylamay menga. Agar shunchalik bo'sh o'tirgan bo'lsangiz, qiladigan boshqa ishingiz yo'q bo'lsa, kiyimlarimni yuvib qo'yarsiz. Nimaga oldiroq aqlimga kelmagan ekan-a? En seni? Qanaqa quritishni bilaman? Shart emas. Men o'zim. O'zim mashinam olib chiqib qolay. Ay endi bir xizmat qilsak qilmaymiz. Qo'ygin, boshqa narsalar haqida o'ylaylik hozir. Undan ko'ra u pulga boshqa narsalar olaman. Kerakli narsa yaxshi-ku. Ha, mayli, o'zing bilasan unda. Senga boshqa iltimosim bor. Xo'sh. Xo'pmi? Xo'sh. Ertaga ko'chaga chiqqanda gaplashamiz mahallada, xo'pmi? O'sha paytda tushuntiraman. Xo'p. Xo'p. O'zim qo'yaman senga. Xo'p, mayli. Ha, aka. Tayyorgarlik avjidami deyman? Ha, endi birinchi farzandim, bilasan-ku. Ertaga seni to'yingda ham shunaqa qilamiz. Bir yildan keyin kim biladi, senga ham chaqaloq nasib qiladi. Shunga harakat. Men ham shu tayyorgarlikka o'zim hissam qo'shay deb kelmayman, xonalarni yig'ishtiryapdim. Yaxshi ish qilibsan. Shu kelinoyimga ham hayronman. Birinchi muhabbatlarini haligacha unuta olmabdi. Bu yoqqa berchi. O'zi suratlar esdalik uchun. Eslanadigan xotiralar bo'lmasa, nima keragi bor suratlarning? Suratni nima kerak bor ekan? Hayronman shunga. O'zi ko'nglimda bir yor, qo'ynimda bir yor degan gaplar rost ekan. Bo'lish mumkin emas. Akbar aka. Ha.
boşlandı şekilli. Mazam bu mu yaptı? Şimdi bana o balayın ne? Ona en ikiye bağırıp durasan, şun değil mi? Bu ne dediğiniz? Ey! Kimsen görgekken, kimsen görgekken, bura onu aldaşını, bura onu yanat kılışını. Nimalar diyorsun? Senge otanayı şuna kadar bir birgen mi? Bana bu nima? Nima bana bu? Nima bu dedi? Suratlar kayırdan çıktı. Tıkıp koygen cayından çıktı iflas. Men bu suratlarda bir kitme geman Akbar ege. Doğru suratdaki menlik. Uçur. Ay. Menge kara. Menge kara. Akbar ege. Men üstüme kuleyapsam mı kuleş kanaka bolişini korsatıp koyamak şun değil mi? Axir sizga tushuntirgandim. Bu yigit bilan avval unashtirilgandik. Sababini aytganimda o'zingiz meni eshit xohlamagandingiz-ku. O'cha ravozini. Bu suratlarni men sizdan berkitganim yo'q. Berkitgansan. Esingdan chiqara olmayapsan. Bilmayman, qayerdan paydo bo'ldi bu suratlar. Ay. O'shanda senga uylanib bekor qilgan ekanman. Akbar aka, tushunsangiz-chi, bilmayman bu suratlar qayerdan chiqqanini. O'cha ravozini. Agar homilador bo'lmaganingda o'zim bilardim nima qilishni. Xullas. Ertaga uyga qaytib kelganimda mana bu uyda qorayni ham ko'rmay. Akbar aka shoshmay tushuntiraman sizga. Akbar aka. Shoshmay. Eshitsangiz-chi meni. Qo'y yubor meni. Ay. Ay. Oyjon. Oyjon. Ay. Ay. Voy bo'lmasin. Voy, sizga nima bo'ldi? Kelinchon. Oyjon, qornim. Voy bolam. Nima qilib qo'yding? Ha, qo'lginaysin sen. Tura qoling, jon bolam. Shu umidlar bilan seni o'ylantirganmidim, oyjon. Menga imkon ber. Menga ishon. Rahmat azizam.